hurmatli O'zbekiston prezidenti, O'zbekiston xalqi. Sizlardan men bugun Orenburg shahrida turibmiz. Mana bu yerda ayollar ham bor, erkaklar ham bor. O'zbekiston xalqi hammasi 300 ta fuqaro, bor yo'g'i 300 ta. 1200 tasi 1100 ta ketdi deyildi. Bir shundan qolgani 300 ta. Moskvadan, boshqa viloyatdan kelishning iloji yo'q. Qolib ketgani mana shu yerda faqat 300gina oyat. Shular orasiga mana bu yerda ayollar ham bor, homiladorlar ham bor. Uyiga yetolmagan qari kasalmandlari ham bordir. Lekin sizlardan iltimos, shu bor yo'g'i 18-chisidan bo'lsin, 19, 20-chisidan bo'lsin, yotgan 300 ta odamni olib ketinglar. O'zbekiston shunchalik qiyin kunga qolmagandir. Shunga kungacha yebladik, bundan keyin ham bajararmiz. Mana bu mani qizim. 5 yoshda. Men uyalmayman hech nimadan qo'rqmayman. Dunyodan o'tdi, lekin bora olmadim ota bo'lib qabrga qo'ya olmadim. Nima degan gap bu? Qachongacha nimani kutamiz? Bormi uzishga rating? Bormi uzish kasallik? Nuchi o'tsinlar mani, hamma narsaga tayyorman. Faqat O'zbekistonga borsam bo'ldi. Jonimga tegdi hammasi. Bu ayollar nimani gunoh qilgan? Qachongacha yotadi homiladorlik holi bilan? O'zbekiston buyuk kelajagi bo'ldi. Men bilaman bu narsani. Charterni reyslar qo'yildi. 60 000 mani o'zim farzandim uchun qidirdim. 50 60 dan kami yo'q. Hamma yo'q tanish bilishchilik. To'g'ri beraman deyapti. 60 ming qayerdan oladi xalq? 3 oydan bo'zi ishlamayotibdi. Menga ish nima kerak emas. Mayli xalqqa rozi, avtobus kelsin joyiga 5 ming rubldan sana beramiz, bera olmaganmiz tilxat yozib beramiz. Mi borqali olsin deyapti. Qilida pul yo'g'i. Olib ketinglar O'zbekistonni, Orenburg 300 ta odam qo'ygan. Boshqa kela olmaydi. Moskva yopiq. Yalta yopiq, boshqa hamma yo'q yopiq. Bu yerga kelguncha 15 ta post qo'yilgan. Hech qaysisi kira olmaydi. Boshqa odam yerga yig'il olmaydi. 300 ta odam olib keta olmaydimi O'zbekiston? Manza hamma karantin, hamma qon qoidasiga rozi. Mayli, shunchalik pul mablag' muammo bo'layotgan bo'lsa, avtobus kelsin, pul bera olmaydigan. Otadan tilxat yozib kerak, sud orqali olinsin. Hamma narsaga rozi.